Agar vaqtni orqaga yondirg'ili bo'lsa, ekran oldidagi sizning o'tmishdagi qaysi vaqtga qaytganingiz bor? Dunyoda bir xil shaklsiz kuch mavjud. U insonlarning hayot mamotini kontrol qilib turadi. Shaylarning taraqqiyot yo'linishini belgilaydi. Agar entropiyani barliq mavjudotlarning oxirlash nuqtasi desak, undaqda u boshlanish nuqtasidan oxirlash nuqtasigacha bo'lgan butun jarayonni o'z ichiga oladi. U dal vaqt. Vaqt bo'lsa, ko'rgili hamda tutqili bo'lmaydigan narsa, lekin u uzluksiz o'taveradi. Biz hammamiz vaqt faqat oldiga qarabla mangadi deb o'ylaymiz, lekin olimlar bunday qaramaydi. Chunki ko'p qism fizik qonuniyatida hatto vaqtning orqaga qaytishimi o'xshashlar aqlga uyg'un. Afsuslanarligi, hozirga qadar olimlar yanada vaqtni kontrol qilishga amalsiz. Undaqda vaqtning zodi boshlanish nuqtasi bormi yo'q? Olimlar bizga deydiki, olam cho'ng portlashidan boshlab vaqt allaqachon paydo bo'ldi. Lekin uningdan burun vaqt mavjudmi? Yana qanday shaklda mavjud? Balkim biz mangu bilolmasligimiz mumkin. Olam cho'ng portlashidan keyingi shu paytdan boshlab olamning kengayishi, taksishi ham barobar. Har qanday yo'lanish nisbatan o'xshash. Shu sababdan vaqt va bo'shliq mavjud bo'lgan. Bu yana biz deydigan makon va zamondan iborat. Nihoyatda burun Eynshteynni o'z ichiga olgan ko'plagan olimlar olam bo'lsa tinchim cheksiz deb qaragan. Lekin ilm fanning taraqqiy qilishiga ergashib, hamda astronomiya asbobi Hubble teleskopining ko'rsatishiga asoslanib, insonlar olamning uzluksiz kengayish holatida turayotganini hamda kengayish sur'atining ozroqmi ostida qolmayotganligini bayqadi. Nisbiylik nazariyasi bizga deydiki, yo'riqlik sur'ati bo'lsa mutlaq, lekin vaqt va bo'shliq bo'lsa nisbiy. Shuning uchun vaqtni ostiltish uchun cho'qim yo'riqlik sur'atiga yetish kerak. Olimlar butun zehniy kuchi bilan vaqtni tadqiq qilib kelyotdi. Ular vaqtni ostiltishni orzu qiladi, lekin vaqt faqat ostilmaydi. Balki yanala kontrol qilg'ili bo'lmaydigan holatda kelgusiga yuzlanadi. Siz mayli qaysi xil shaklda mavjud bo'ling, mayli qayerda bo'ling, entropiya hamon olamdagi oxirgi kuchni kontrol qilib turadi. Hattoki vaqtmi uningga rioya qilishga majbur bo'ladi. Vaqt bo'lsa dunyodagi eng ulug' ustoz. Bu xiyolparastlarga azob berib keladi, ijodkorlarga baxt ato qiladi. İnsanlarning o'rtacha umri taxminan 79 yosh. Buni kunga sundirganda taxminan 30 ming kun. Mushu vaqtning o'zida siz necha yosh qirdingiz? Hayotlikning o'tish sur'ati amaliyotda har bir odamning tasavvuridan orqib ketadi. Bir chog'larda siz o'lim intayin yiroqda kesinlatdingiz. Lekin hozir yana qanchalik vaqtingiz yetib qoldi? Har bir odam qarmoqqa hammasi bir alohida tartib bo'yicha hayotini mengib tugatadi. Tug'ilgandan boshlab o'g'inish, xizmat, bola tarbiyalash, qerish, pensiyaga chiqishdan yana o'limgacha. Xuddi biz azaldan o'zimizning o'y xiyollar bo'yicha yashab boqmagandek, ko'zni yumib ochquchiga oxirgi nuqtaga kelib qolamiz. Yer sharining 4 milliard 600 million yillik tarixiga nazar solganimizda, mana bugünkidek insoniyat madaniyatiga taraqqiy qilguvchi, turmush sifatining yaxshilanishidan, fan texnikaning taraqqiy qilishidan sirib, bizning yana boshqa narsamiz qolmadi. Cho'ng bo'lgandan keyin ana shu chehramizni jilva qilgan kulkilardan asarmi qolmadi. Biz hammamiz chiroy ifodasi yo'q hayotlik mashinasiga aylanib qoldik. Bu zora insonlarning qayg'u hasratimi yoki jamiyatning olg'a ilgarilishimi? O'ylaymanki, hamma odamning qalbida cho'qim bir javob bor. Oxirida men o't yurak shoirimiz Lutfullo Mutallibning Yillarga javob nomli she'ridan dekilmasiya qilib xotima qilay. Vaqt oldirang'u, saqlab turmaydi. Yillar shu vaqtning eng cho'ng yo'rg'isi. Oqqan sular, atqan tanglar qaytalanmaydi. Yo'rg'i yillar umrning yomon o'g'risi. Yoshlik odamning zilva bir chig'i. To'limi qisqa uning umri biroq. Yirtilsa kalendarning bir varaqi, yoshlik gullidan to'kiladi bir yupurmoq. Yillar denizi to'lqinliq bo'lsangmi, qo'llarimni yaradi bizning qarab. Yilning o'tishi bilan qo'rqitib baqsangmi, ijod yillarni qiritadi deb berimiz javob. Bo'ldi, bu qatnoq mazmun oxirlashdi.